Ota onamni, yaqinlarimni umra safariga olib boraman degan aka ukalarimiz uchun bugun juda ham katta chegirma qilganmiz. Assalomu alaykum. Bugungi videomizni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, sizlarga juda ham katta chegirma haqida to'liq ma'lumot berishga, umra safari haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Xo'p, umra safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi. Xo'p, Madinada ikki mahal o'zbek milliy taomlari beriladi. Makkada 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi. O'zimizni o'zbek повар akalarimiz xizmatda turishadi. Xo'p, ziyoratlarimiz: Madinada payg'ambarimiz ravzalariga ziyorat qilinadi, Qur'on bosmaxonasi, xurmo bog'iga ziyoratlarimiz bo'ladi. Xo'p, Makkada Toif shahri va Qizil dengiz sayohatlarimiz bor. Bundan tashqari mutaxassis ellikboshlarimiz sayohat, ibodat, ziyoratlar birgalikda qildirishadi. Xo'p, Toif shahriga borib kelganlaringdan keyin Makkada ikki marta umra amal qilsalaring bo'ladi. Umra amaldan qilib olsalaring bo'ladi. Xo'p, birinchisi umra amalni qilib olasizlar, keyin Toif shahriga chiqib kelganlaringdan keyin yana bir marta qilib olsalaring bo'ladi. Bitta to'lov evaziga, mutlaqo bepulga. Xo'p, bizni firmamiz tomonidan har bitta o'sha ziyoratchimizga bepul beriladigan sovg'alarimiz bor. Bular mana shunaqa yostiqcha beriladi. Samolyotda uchib ketayotganlaringda juda ham qulay, juda ham kerakli narsa bu. O'zi agar nimadan, aeroportdan olmoqchi bo'lsalaring, o'rtacha примерно 150 ming, 200 ming so'm atrofida bo'ladi. Mana shu narsa sizlarga shunday bepulga beramiz. Har bitta ziyoratchimizga beriladi. Kamzilcha beriladi. Mana shunaqa bizni Centrum Holidays firmamizni logotipi tushirilgan kamzilcha beriladi. Sumka beriladi va yana bejik ham beriladi. Mana shular hammasi shunday bekorga, bitta to'lov evaziga beriladi. Xo'p, to'lovlarimizni bizga Telegramdan aloqaga chiqsalaring, pastda ekraniga nomer yozib qo'yamiz. Telegramdan bank счёт raqamini tashlab beramiz. Eng yaqin bankka borib to'lov qilib berasizlar. Cheki bilan загран pasport tashlab bersalaring, joylarni bron qilib, ishlarini chiroyli qilib bitkazib beramiz. Xo'p, bundan tashqari agar aka ukalarimiz jo'natmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz ota onami, yoshi kattalar odamlar jo'natmoqchi bo'lishsa, xo'p, aravacha masalasi, aravachani Farg'onadan misol tushadigan bo'lsa, Farg'onadan olib ketsa ham bepul bo'ladi. Kilosiga samolyot pul olmaydi, hech qanaqa ortiqcha to'lov bo'lmaydi. Xo'p, atdan olishadigan bo'lsa ham 14 kunga shunday bepulga haligi bepulga beriladi, bemalol ishlatib olsalaring bo'ladi. Xo'p, litsenziyamiz bor, N0014, любой MyGovdan xohlagan joylar internetdan tekshirib olsalaring bo'ladi. Xo'p, narxlarimizga keladigan bo'lsak, eng qiziqarli joyi, eng haligi kerakli joyi, o'zi hozirgi kunda noyabr oyi, dekabr, bir 10 dekabrgacha 1050 dollar, 1100 dollar atrofida narxlar qo'yayotgandik. 1050 dollar edi, грубый. Toshkent 1000 dollar edi. Hozir hammasini bitta narx qilib qo'ydik. Срочный hoziroq telefon qilinglar. 980 dollardan Farg'onadan uchadigan ham, Namangandan uchadigan, Toshkentdan uchadigan hamma reyslarimiz bir xilda 980 dollardan qilib belgiladik bugungi videomizda. Xo'p, hoziroq telefon qilinglar. Xo'p, bu Farg'onadan, xo'p, 29 noyabrga bor reysimiz. Namangandan bir hafta bir marta reysimiz bor. Toshkentdan kunda kunora reyslarimiz bor. Hozirgi eng yaqin kunlardagi reyslarimiz shular. Bemalol telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Qaysi kunga sizlarga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, o'sha sizlarga ma'qulroq kunga joylarni band qilib, ishlarni bitkazib berishga harakat qilamiz. Doimo sog' bo'linglar. Umraga bormoqchi bo'lgan aka ukalar, qarindosh urug', tanish bilishlar gruppalarga tashlab qo'yinglar.